Allo. Alo. Allo, assalomu alaykum, opajonim, salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Ayni daqiqalarda sizga ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat yuritib borayotgan "Yurakdan yurakkacha" tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sizni bemavrid bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, gapiravering. Rahmat, opajonim. Boringizga shukur va shukronalar aytgan holda bugungi tavallud ayyomlaringiz va Allohga banda Habibimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan shukronalik, shodiyonalik kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklab, qutlab qolaman. Rahmat. Minnatdorman. Bugungi shodiyona kuningiz, nurafshon fayzli ayyomingiz munosabati bilan sizni samimiy tabriklab, xursand qilib, kayfiyatingizni ko'tarib, sizga unutilmas onlarni baxsh etishni niyat qilgan yaqin insonlaringiz nomidan bizning loyihamizga sizga atalgan qalb so'zlari, samimiy tilaklar yozilgan tabriknoma maktubi yetib kelgan ekan. Ushbu kutilmagan tabriknomani kimdan kutgan bo'lardingiz? Ha. Taxminingiz bormi? Bilmayman, kim bu o'zi? Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi yaqin insoningiz tomonidan tabriknoma maktubi yetib kelgan. Taxmin qilib ko'ringchi, kimdan kutgan bo'lardingiz? Bilmasam, kim endi u? Keling, sizni ko'p qiynamayman. Bor bo'ling, aziz boshingiz hamisha omonlikda bo'lsin. Mana shunday samimiy tabriknomalarni mehribon opajoningiz Lobar opa, go'zal jiyanlaringiz Durdona, Sevinch va g'amxo'r jiyaningiz Dostonjon siz tomonga taqdim etib qolganlar. Allo. Rahmat. Qimmatli vaqtingizni ular uchun ayamasangiz, siz tomonga kelgan chiroyli betakror tabriknomamizni siz uchun Allohim qodir qilgani qadar o'qib eshittirsam. Xolajonim, jonim xolamsiz, bog'dagi rayhonim, gulu lolamsiz, onamning yonida doim yelkadosh mehribonim, xuddi onamsiz. Xolajonim, bor bo'ling, uzoq umrlar ko'ring. Eng yaxshi xolalar sizdek bo'ladi. Opam keldi deb, singlim keldi deb onamning ko'ngli ham baxtga to'ladi. Xoladan onaning esi kelarmish. Ifori ambarim xolajonimsiz. Biz jiyanlar baxtiga doim omon bo'ling, dardu alamsiz. Assalomu alaykum. Qadrligi, mehribonim, ikkinchi onam xolajonim, mehri daryo, yuzlari nurli, shirin so'zligim. Sizni bugungi unutilmas kuningiz, shukrona ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga Allohdan uzoq va mazmunli umr, mustahkam sog'liq, xonadoningizga tinchlik va totuvlik, dasturxoningizga fayzu barokot berishini so'rayman. Barcha ezgu niyatlaringiz, yo'llagan duolaringiz mustajob bo'lsin. Yaxshi insonlar va yaqinlar qurshovida hayot zavqini surib yuring. Har doim mana shunday xushchaqchaq, samimiy va go'zal bo'lib yuring. Ko'zlaringiz nam, qalbingiz esa aslo g'am ko'rmasin. Allohim ne'mat qilib bergan hayotingiz quvonch-u shodliklarga boy bo'lsin. Xolajonim, sizning mehringiz, shirin so'zlaringiz, doimo bizga beradigan maslahat va duolaringiz uchun chin qalbdan minnatdormiz. Siz har doim oilamizga nur, iliqlik va quvonch olib kirgan ayolsiz. Sabrli va sadoqatli ayol, g'amxo'r ona, jon jigarlar uchun jonkuyar suyanchiq va vafo timsolisiz. Onajonimning esa dardkashi, sirdoshi, eng yaqin insonisiz. Qilgan mehnatlaringiz, kechgan orzu havaslaringiz haqqini Allohim jannat bilan mukofotlasin. Mehribon farzandlaringiz va biz jigarlaringiz baxtiga doimo sog' omon bo'ling. Boringizga shukur, xolajonim, boringizga shukur. Sizni juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Sizdek xolani nasib etgan mehribon Robbimga hamdu sanolar bo'lsin. Demak, mana shunday chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklariyu dil izhorlarini siz tomonga taqdim etib qolganlar. Rahmat. Sizni ham ular uchun aytadigan dil izhorlaringiz va tilaklaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Unga ham rahmat aytaman. Umri uzoq bo'lsin, umri baxtli bo'lsin. Farzandlari huzurini ko'rsin. Hech qachon qayg'u, g'am nimaligini bilmasin. Ularga faqat baxt tilayman, oilaviy tinchlik, xotirjamlik. Keling, tug'ilgan kunimda nishonlaymiz. Ilohim yo'llagan duolaringiz mustajob bo'lsin, mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz bilan qutlagan holda siz bilan g'oyibona suhbatimizga yakun yasaymiz. Hamisha Allohimning panohida bo'ling, opajonim. Mayli, rahmat, sog' bo'ling, rahmat sizga ham. Sog' bo'ling, kattakon rahmat. Xo'p. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz.